Bugün har bir soha vakillari o'rtasida 3 avlod uchrashuvlarining tashkil etilishi yaxshi an'anaga aylandi. Qashqadaryoda prokuratura organlari tizimida ko'p yillar davomida samarali faoliyat olib borgan va bugungi kunda nafaqada bo'lgan faxriylar ishtirokida 3 avlod uchrashuvlari tashkil etildi. Qarshi vokzalda tantanali ravishda kutib olingan mehmonlar dastlab Qarshi tumanidagi Abu Mo'yin Nasafiy ziyoratgohida bo'lishdi. Ulug' allomaning qoldirgan boy ma'naviy merosi e'tirof etildi. Ta'kidlash lozim, ushbu muazzam maskan davlatimiz rahbarining bevosita tashabbusi bilan qayta chiroy ochdi. Bugun mahalliy va xorijlik sayyohlarning sevimli maskaniga aylanib ulgurgan ziyoratgohda yaratilgan sharoitlar faxriylarda ham iliq taassurot qoldirdi. Qashqadaryo viloyatiga ayniqsa Abu Mo'yin Nasafiyni ziyoratiga ko'p marta ilgari ham kelganmiz. Ilgarigi holatini ham juda yaxshi bilaman, qanaqaligini. Kichkinagina bir hujraga o'xshagan joy edi. Tasavvur qilolmaydigan darajada o'zgarib ketibdi. Juda katta binolar, muzey mana qurilibdi, kutubxona qurilibdi. Yangi masjid qurilibdi, u kishining o'zlarini maqbarasi ham yangilanibdi. Bu juda katta o'zgarish. Bu mana davlatimiz rahbari tomonidan qadim avlodlarimizga, ajdodlarimizga, mutafakkirlarimizga, ulug' zotlarga bo'lgan juda katta hurmat. Bu faqat Qashqadaryoda emas, respublikamizda hamma hududlarida, hamma tumanlarda, viloyatlarda ham juda katta e'tibor berilyapti. Qarshi shahridagi Abdulla Oripov nomi bilan ataluvchi ijod maktabi, shoir she'riyatiga, adabiyotga ixlosmand yoshlarning sevimli dargohi. Shu sabab ham tadbirlar doirasida ushbu maskanda yoshlar va faxriylarning uchrashuvi tashkil etildi. Samimiy ruhda kechgan muloqotlar davomida yoshlar faxriylarning mehnat faoliyati, hayot yo'li va tajribalari haqida ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar va ularning samarasi esa suhbatlarning asosiy mazmunini tashkil etdi. Iqtidorli yoshlarning chiqishlari, shuningdek ijod maktabida tashkil etilgan teatr jamoasining sahna ko'rinishlari olqishlarga sazovor bo'ldi. Uch avlod uchrashuvidan hayotimga juda katta saboqlarni oldim. Bugungi kunim juda hayajonli o'tdi. Nasib etsa o'zim ham o'z sohamning generali bo'lmoqchiman. Sohamizning faxriylari singari men ham kelajakda vatanimga o'z kuchim bilan, o'z san'atim bilan va o'z ijodim bilan xizmat qilishga ahd qildim. Prokuratura faxriylari shu kuni ijod maktabida yaratilgan sharoitlar bilan ham yaqindan tanishishdi. O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov hayoti va faoliyati aks etgan muzeyga tashrif davomida shoir ijodiga yana bir bor yuzlanildi. Bu uchrashuvda biz talaba yoshda juda katta tajriba oldik, bilim oldik va ularning hayot yo'llari bilan tanishdik va biz mana shu kelasi hayotimizda ularning ko'rsatmalari bilan o'z faoliyatimizni amalga oshiramiz. Mana shunday bo'layotgan uchrashuvlar biz yoshlarga yanada kuch beradi, motivatsiya beradi. O'z ustimizga yana ishlashga undaydi va yurtimizga o'z hissasini qo'shadigan yetuk kadrlar bo'lib yetishga va'da beramiz. Bugungi uchrashuvimizda biz yurtimiz posbonlari bo'lgan generallarimiz bilan ko'rishdik. Ularning egnida yarashib turgan forma bizga juda ham vatanimizga bo'lgan sadoqatimizni yanada uyg'unlashtirib yubordi. Bugungi davra suhbatimiz ko'tarinki savol-javoblarga motivatsiya bo'ldi. Generallarimizni adolat to'g'risida aytgan biz talaba yoshlarga bergan o'g'itlari hali ham quloqimiz ostida jaranglaydi. Men talaba da shunga va'da beramanki, generalimiz aytgan bugungi so'zlariga amal qilgan holatda adolatli, haqgo'y, to'g'ri yo'lda boradigan talaba va vatanimizga xizmat qiladigan yetuk kadr bo'lishga va'da beraman. Qarshi shahridagi alohida ta'limga ehtiyoji bor bolalar uchun ixtisoslashtirilgan 17 sonli maktab internati. Ushbu ta'lim dargohida o'quvchilar tomonidan yaratilgan ixtirolar shu kuni diqqat markazida bo'ldi. Ta'kidlash lozim, mamlakatimizda aynan imkoniyat cheklangan shaxslarni qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilayotgan islohotlarning bir namunasi bo'lgan ushbu ta'lim maskanida o'quvchilar uchun yetarli sharoitlar yaratildi. Ayniqsa, IT texnologiyalarini o'rganish va kasbga yo'naltirish borasidagi imkoniyatlar yoshlarning jamiyatda munosib o'rin egallashlariga zamin hozirlaydi. Shu kuni uchrashuvlar davomida faxriylar o'quvchilarga Bosh prokuraturaning esdalik sovg'alarini topshirishdi. Ilmiy-texnikaviy taraqqiyot davrida bevosita har jarayon kompyuter bilan bog'liq. Men aminmanki, mavjud sharoitlardan foydalanib, o'zlaringni o'quv jarayonlarini yuksaltirasizlar, a'lo baholar bilan o'qishni tugatasizlar, oliygohlarga kirib, vatan uchun, xalq uchun, millat uchun, oila uchun yetuk mutaxassislar bo'lasiz degan umiddaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Muassasamiz 1975-yilda tashkil topgan. Tashkil topgan paytda 150 o'rin quvvatga ega edi. Ayni damda 400 o'rinli muassasaga aylantirildi. Keyingi 5 yil davomida olib qaraydigan statistika aytadigan bo'lsak, shunchalik shu davlatimiz tarafidan e'tibor qaratildiki, muassasa zamonaviy tusga kirdi. Jumladan
viloyat prokurorimiz tashabbuslari, viloyat hokimligining yordami sifatida qariyb 15 milliard so'm mablag' ajratilib, to'liq kapital rekonstruksiya qilindi. Ta'lim berishda asosan umumiy ta'lim maktablaridan to'liq farq qiladi, chunki bu yerda faqat nizomda ko'rsatilgandek kasbiy layoqatga ega, alohida maxsus qayta tayyorlovdan o'tgan oliy ma'lumotli defektolog yoki surdolar faoliyat ko'rsatish belgilangan. Ular kelgusida albatta o'zlarini o'rgangan kasblar bilan, hunarlar bilan hayotda o'z o'rnini topishga imkon topadi. Imkoniyati cheklangan bolalarga yaratilgan sharoitlarni ko'rib, biz hayron qolyapmiz. Bu albatta hurmatli yurtboshimizni bolalarni to'g'risida hamxo'rligi, bolalarni kelajagini o'ylab shu darajaga yetkazayotganligi bizni faqat bitta bu maktabda emas, boshqa viloyatlarda ham maktablarni shu darajaga yetkazganlarini ko'rib juda qoyil qolyapmiz. Mana bugungi maktabda bolalarni eng oxirgi kompyuterlar bilan ta'minlanganligi, kompyuterdan o'rgatilayotganligi, imkoniyati cheklangan bo'lishiga qaramasdan hamma sharoitlar yaratib berilgan. Qatag'on qurbonlarining xotirasini abadiylashtirish va merosini o'rganish maqsadida tashkil etilgan muzeyga uyushtirilgan sayohat ham o'zgacha bir mazmunga ega bo'ldi. Tarix va bugunning nafasi ufurib turgan maskandagi har bir eksponatda o'tmish sadosi bor. Prokuratura organlari faxriylari shu kuni tashrif davomida tarixga aylangan kunlarni yana bir bor yod olib, yoshlarga kerakli o'gitlarni berishdi. Mana bugun biz yetuk shaxslar bilan uchrashdik va bu uchrashuvda o'zimiz qiziqtirgan savollarga javob oldik hamda olam-olam taassurotlar oldik va bu uchrashuvdan so'ng biz o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydikki, biz ham kelajakda o'z sohamizning yetuk generallari bo'lib yetishmoqchimiz. Qatag'on qurbonlari muzeyida kechgan muloqotlar davomida o'zining fazilatlari, mehnati va yutuqlari bilan bugun xalqimiz e'tirofida bo'lgan insonlar xotirasi yod etildi. Qatag'on muzeyini ana ko'rib chiqdik. Mutqish holli bo'lgan. Buni baribir hech kim hech qachon unutmaydi. Ma'lumki, biz endi buni hammasini bilamiz, yoshlar buni hech qachon unutish kerak emas. Chunki shu kunga yetish uchun mana mana shu jarayondan ham hali davlat o'tganda buni esdan chiqarish kerak emas. Uch avlod uchrashuvi davomida viloyatdagi yirik ishlab chiqarish korxonalari faoliyati bilan ham tanishildi. Paxta to'qimachilik sohasida o'z faoliyatini olib borayotgan Qarshi shahridagi mazkur Sultan Tex Group korxonasi paxtani yetishtirishdan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan zanjirni o'z ichiga qamrab oladi. So'nggi yillardagi o'zgarishlar samarasi sifatida e'tirof etilgan ushbu korxona faoliyati, yaratilgan sharoitlar va mahsulotlarning sifati faxriylarning diqqat markazida bo'ldi. Bugungi kunda Qashqadaryo viloyatida tadbirkorlikni rivojlantirish, ularning qonuniy manfaatlarini ta'minlash, g'ov bo'layotgan to'siqlarni bartaraf etish borasida prokuratura va hamkor tashkilotlar ko'magida amalga oshirilayotgan ishlar, hududlarda yangi ish o'rinlarini yaratish va aholi turmush farovonligiga munosib ulush bo'lmoqda. Ayni jihatlar tadbirkorlar va prokuratura organlari faxriylari o'rtasida o'tkazilgan uchrashuvda ham namoyon bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi tomonidan faxriy generallarimiz bugun tashrif buyurishdi Qashqadaryo viloyatimizga. Tadbirkorlar tomonidan qilingan ishlar, ishlab chiqarilgan loyihalar bilan tanishdi. Muhtaram prezidentimizning 2021 yil 30 dekabrdagi 72 sonli qaroriga asosan loyiha guruhi tashkil etilib, bu loyiha guruhi tadbirkorlarga yaqindan yordam beradi, loyihasini qo'llab-quvvatlaydi. Yechilmagan muammolar shu loyiha guruhi tomonidan yechiladi. Hamma tadbirkorlar shu klinikaga tashrif buyuradilar. Bu esa tadbirkorlarning keyingi faoliyati uchun ijobiy natija beradi. Shu kuni faxriylar viloyat prokuraturasidagi o'zgarishlar, yangi qurilgan ma'muriy binoda xodimlar uchun yaratilgan sharoitlar, kutubxona va o'quv mashg'ulotlari o'tkazish xonasi, sport maydonchasi bilan tanishtirildi. Shuningdek, viloyat prokuraturasi tarixi va mazkur tizimda ko'p yillar davomida samarali mehnat qilgan faxriylarning faoliyati aks etgan ko'rgazmalar alohida e'tirof etildi. Biz prokuratura faxriylari, ya'ni generallarimiz bilan o'zaro suhbatlashib, o'zimizga kerakli bo'lgan bilim va ko'nikmalarni oldik. Kelajakda prokuratura organlari tizimini rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shamiz. Prokuratura organlarida tizimida uzoq yillar xizmat qilib, samarali xizmat qilib, hozirda nafaqada bo'lgan faxriylar bilan uchrashuv biz kabi xodimlarga ulkan motivatsiya berdi. Bu albatta bizga saboq maktabi bo'ldi. Biz ularning bosib o'tgan yo'llari, samarali ishlardan o'zimizga kerakli xulosalarni oldik. Bu kabi uchrashuvlar bizning kelgusi ish faoliyatimizda o'z ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Bunaqa uchrashuvlar nafaqat prokuratura organlari tizimida, balki hozirgi kunda butun boshqa bir sohada ham mana shunaqa uchrashuvlar bo'lyapti. Bu albatta kelgusida
mana shu yosh avlodga, hozir xizmat tizimida samarali xizmat qilayotgan xodimlarga o'zining ijobiy natijasini beradi. Uch avlod tadbirlari davomida ishtirokchilar diqqatga sazovor maskanlarda ham bo'lishdi. Viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishishdi. Prokuratura organlari faxriylari bilan ayni paytda tizimda faoliyat olib borayotgan yosh kadrlarning uchrashuvi va ularning o'g'itlari chin ma'noda ibrat namunasi bo'ldi. Generallarimizning Qashqadaryo viloyatiga tashrifi islohotlar qanday amalga oshirilayotganligi bilan tanishish, mana shu kelajak avlod de qanday tarbiya qilish masalalari yo'lga qo'yilganligi bilan o'rganish, kelgusi avlodga butun qonun ustuvorligi bo'yicha xalqimizning konstitutsiya huquq va erkinliklarini himoyasi bo'yicha o'zining maslahatlarini berib, shu yosh avlod bilan uchrashuvlar o'tkazib kelmoqda. O'tgan ajdodlarimizni ruhlarini shod qilish maqsadida ziyoratgohga kelib duolar qilishdi. Tadbir Qarshi shahridagi qabullar uyida davom etdi. Unda viloyatning faollari, nuroniylar, sektor rahbarlari, yoshlar shuningdek huquqni muhofaza qiluvchi organlarda uzoq yillar samarali xizmat qilgan mehnat faxriylari hamda xizmat davrida vafot etgan xodimlarning oila a'zolari ishtirok etdi. Tadbirda so'z olgan viloyat hokimi so'nggi yillarda tizimda amalga oshirilgan o'zgarishlar haqida to'xtalib o'tdi. Sohibqiron Amir Timur poyiga gulchambar qo'yish bilan boshlangan Ko'xna Shahrisabzdagi tadbirlar yanada mazmunli bo'ldi. Faxriylar va yoshlar shu kuni maydon atrofidagi bog'ga ko'chatlar ekishdi. Tarixiy markaz bo'ylab tashkil etilgan sayohat ham o'tmish va bugungi kun uyg'unligini namoyon etdi. Shahrisabz shahriga kelib, shu yerdagi tarixiy obidalar bilan tanishmoqdamiz. Shaxsan bizlar faxriylar uchun uzoq paytlarga ham qadar esda qoladigan uchrashuvlar bo'lmoqda. Shaxsan meni yuragimda joy olgan Qarshi shaharda Qatag'onlar muzeyida bo'lganimiz, u yerda ko'pdan-ko'p bizi vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz, bizi bobolarimiz, mamalarimiz mamlakatimizni ozodligiga bag'ishlagan kurashi haqida fotolavhalar, yozuvlar bilan tanishdik. Madaniyat markazida o'tkazilgan muloqot jarayonida yosh avlod vakillariga mamlakat taqdiriga daxldor yashash lozimligi ta'kidlandi. O'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar tizimda faoliyat olib borayotgan yosh kadrlar uchun ham hayotiy saboq vazifasini o'taydi. Bu jihatlar Timurbeklar harbiy akademik litseyda kechgan yuzma-yuz muloqotlarda ham o'z ifodasini topdi. Albatta, huquqiy davlatda har qanday masala qonunlar asosida adolatli hal etiladi. Islohotlar samaradorligini ta'minlashda esa to'g'ri va samarali tashkil etilgan tizim muhim ahamiyatga ega. Joylarda o'tkazilayotgan uch avlod uchrashuvlari esa ayni mazkur jarayonlarda ustoz-shogird an'analariga asoslangan holda faoliyat samaradorligini oshirish yosh avlodda mamlakat taqdiriga daxldorlikni yanada mustahkamlashi bilan ahamiyatlidir.